Dasturumuz devam etadi. Yana bir mehmon san'atkorimizni sahnaga taklif etaman. Xalqimiz e'tiboridagi san'atkor kutib olamiz. Sarbon guruhi Farhod Saidi. Aziz do'stlar, hozirgi ba'zi bir yoshlarimizning o'zimizni kiyinish madaniyatimizni buzib, ko'r-ko'rona boshqa xalqlarning kiyinishiga taqlid qilayotganliklari meni bu qo'shiqni aytishga majbur qildi. Men ularni shu qo'shiqni eshitib o'ylab ko'rishga majbur qilmoqchiman. Ko'chalar yurakmi bu? Sog'mi bu durakmi bu? Kuydirar yurakni u. Sog'mi bu durakmi bu? Gullishim kiyibdi-ku. Qiz mi bu, yigit mi bu? Yırtıkşım kiyip dükü. Kız mı bu, yigit mi bu? Kolumda bulsa keman, rengimni kılmaysam an, onu koymazdım aman. Kız mı bu, yigit mi bu? Şuka tokuldu azmaz, yürüşün ita biraz. Ne tavuk bu ne horoz. Kız mı bu yigit mi bu? Bu kandayın körgülük savda. Dubbi kiymey koydu halayık. Başka layık dubbi yoktur ya. Baş kalmadı dubbi de layık. Betige ayta olmaysan. Saçıdan farklı olmaysan. Arkadan angla olmaysan Kız mı bu yigit mi bu? Turtaşla tutolmaysan, kulama yetolmaysan, ketiga tepolmaysan Kız mı bu yigit mi bu? Tırnog'iga lak ham surar, sochni har xil rangga bo'yar, zokir qiziq shundan kuyar. Kız mı bu yigit mi bu? Qoshlarimizni kamon, qoshni tergani yomon. Aytolmay dilda armon. Qiz mı bu yigit mi bu? Shunday yigitlarni ko'rdim, ustida shimi yo'q. Shunday shimlarni ko'rdim, ichida yigiti yo'q. Sira gapga kirmaydi ey. Sal gapga yig'laydim ey. Erkakcha kiyinmaydi ey. Qiz mı bu yigit mi bu? Shunaqa shim odam ey. Tagi osilib turadim ey. Beli ko'rinib turadim ey. Qiz mı bu yigit mi bu? Yurishi xunuk yomon. Qiynalar bo'lsa vijdon. Shimda yur kiymay ishton. Qiz mı bu yigit mi bu? Yonidan o'tolmaysan. Ko'zingni uzolmaysan. Yuqtirma tuzalmaysan ey. Qiz mı bu yigit mi bu? Juvon mi erkak mi bu? Erkak mi ermak mi bu? Zavodskoy brak mi bu? Ofat mi balo mi bu? Tovuq mi xo'roz mi bu? Yevropaga taqlid mi bu? Hozircha bo'l sokin qilasan, hangomasi manavi ozi. Gül oladigan joyimiz bor, o'zimiz aytamiz, gulga vaqt ajratilgan. Keyinroq olsak maylimi? Mana kep. Olqishlar bo'lsin. Rahmat. Qalay, soch o'xshabdimi Farhod Saidovni sochiga? Yomon qiyin ekan bunaqa soch parvarishlash. Shuning uchun ham kam ekan debdi Farhod Saidovda bor, O'lmas Allohberganovda bor, keyin Farhod Saidovni doirachisida bor. To'rtinchisi chugurma, xorazmliklarniki. Mana mana shunaqa qilishni buyurtma qilganimga salonchi qiz 20 yoshida boshlavdi, mana bugun tugatdi, 40 ga kirdi shu qiz. Buni eng xavfli tomoni aka, agar bitta hasharot jonivor agar adashib qolsa ichida 3-4 oy yo'l topib chiqib ketilmaydi. Bir yuvganda 4 qutti shampun ketyapti yanga.
Bundan keyin buni eng xavfli tomoni ochiq havoda 1 soatdan ziyod o'tirib qolish xavfli ekan. Agar o'tirib qolsangiz, yo musicha tuxum qo'yadi yo qaldirg'och un quyoradi. San'atkorlarimizga olqishlaringiz bo'lsin. Rahmat. Endi biz nima uchun yashasin kulgu deb nomladik? Kulguni foydasi juda ham kattaligi ilmiy isbotlandi. O'rtoqlar, endi isbotlanganiga ancha bo'ldi, endi o'zimiz ham tajribada ko'ryapmiz. Inson kulgan paytda qon bosim joyiga kelar ekan, stress yo'qolar ekan birinchi navbatda. Kulguli komediya kino ko'rgan paytingizlarda qon aylanishi 20% tezlashar ekan. Aksincha, o'sha dahshatli ujiz kinolar ko'rgan paytda qon aylanishi 35% ga sekinlashar ekan. Qandli diabeti borlar agar taomlangandan keyin kulgu bilan oshno bo'lsa, 2.5 o'sha o'lchov bo'yicha 2.5 gacha pastga tushar ekan. Ingliz olimlari tadqiqot o'tkazishibdi aka. Umrida tarixda homilador bo'la olmagan ayollarni bir joyga to'plab, masqaravozni chorlashibdi. Masqaravoz qo'lidan kelgancha xatti-harakatlar bilan ularni kuldirishga urinibdi. Endi bu seansdan keyin natija yomon bo'lmabdi. 20% ayollar homilador bo'lish vaqtiga muyassar bo'libdi aka. Mana nima uchun qiziqchi kerak? Shuning uchun kulgulik gaplarni kutib o'tirmasdan qarsillatib kulaveringlar, o'shanda foyda qilasizlar. Agar oxtaraman desangiz, mana ikkita optimistik bola gaplashib turganim shuda. Ikkalasi optimistik bola, fojia haqida gaplashsa ham kulgi bo'laveradi ular. Ikkitasi gaplashib turganim shuda. Eshitdingmi? Ivan amaki 4-chi qavatda turadigan Ivan amaki o'libdi. Nima bo'libdi? Etajdan tushib ketibdi desa, yo'q, yong'in bo'libdi, yong'in. A yong'in bo'lsa, u kuyib o'libdi desa, yo'q. 4-chi qavatda podiz teshigidan sakrabdi. Ha, yomonroq yiqilibdi desa, yo'q, pastda ana brezent ushlab turishgan ekan o't o'chiruvchilar. Ha, noto'g'ri yiqilibdimi? Noto'g'ri sakrabdi. Yo'q, to'g'ri sakrabdi. Kelib brezentga urilibdi-da, yana brezent uni otib yuborgan ekan, boya sakargan teshigiga qaytib kirib ketibdi. Ha, keyin kuyib o'libdi desa, yo'q, keyin yana sakrabdi. A keyin noto'g'ri sakratdim desa, yo'q, to'g'ri sakragan ekan. Faqat ana bu telefon simlari tortilgan ekan, shunga urilib, kamonni o'qidi, yana qaytib o'sha teshikka kirib ketibdi. A keyin kuyib o'libdi desa, yo'q, yana sakrabdi. A keyin daraxt baraqqa tushgandir desa, yo'q. Ha nima bo'pti desa, o't o'chiruvchilar ishlashiga xalaqit bergani uchun otib o'ldirishibdi demish. Avtobusda bir otaxon, bolalarim, mani pulim yo'qolib qoldi. Kim hazillashib olgan bo'lsa, beringlar, to'y qilaman deb niyat qilgan edim, duo qilaman desa, bir yigit o'tirgan ekan, to'xtatibdi avtobusni. O'rtoqlar, men ekstra sensman, kim pulni o'g'irlaganini hozir topib beraman o'g'rini. Arqon yo'qmi, arqon? Bittasida arqon bor ekan, 20 metrlik arqonni qo'liga ushlab olib, bir uchini, qani bir uchidan hamma ushlasin. Hamma ushladimi? Ha, hamma ushladi. Shofyor ham ushladimi? Hamma ushladi. Hamma ushladimi? Hamma ushladi. O'g'irlagan ham ushladimi? Bittasi ha deyaribdi. Otaxon to'yni boshlashdan oldin o'g'illarimni chaqirib, 3 ta o'g'liga, 3 ovga ham birdaniga kelin olamiz. Borib, o'zlaringga qayliq topinglar deb chiqarib yuborsa, 3alasi ham otlarga minib chiqib ketishayotganimiz. Endi yo'llardan bir go'zal qiz chiqqan ekan, albatta to'ng'ich o'g'li shustri bo'ladi. Tushibdi-da qizning oldiga ukalariga qarab, sizlar ketaveringlar, men orqadan yetib olaman debdi. Yana ozroq yurishgandan keyin yana bir chiroyli qiz uchragan ekan, o'rtanchi o'g'il kenja ukasiga qarab, "Sen ketaver, men orqangdan yetib olaman" debdi. Keyin kenja o'g'il noshkurroq ekan, otga minib olib tabarda-barda-bar ketayotganmiz, bir go'zal qiz chiqqan ekan, oldiga bunday to'xtabdi-da, "Ha, hali sendan ham chiroyli chiqadi" deb otiga bir qamchi urgan ekan, otda tabarda-barda-barda-barda-barda ketayotgan ekan, haqiqatdan undan ham go'zal bir qiz chiqsa, bunga ham qarab turibdi-da, "Ya, hali sendan ham go'zali chiqadi" ungu bir urgan ekan, ot bitta yomon qarab qo'yibdi-da, yana tabarda-barda-barda-barda-barda ketayotganimiz. Keyin bir qiz chiqdi aka, ta'riflashga til ojiz, yozishga qalam ojiz, shunaqangi betakror bir oqila, aqli ham husni ham umuman ta'rifga so'z yo'q bir qiz chiqqan ekan, shuni oldiga shunday to'xtatdi-da, "Debdi, har sondan ham zo'ri chiqadi" deb otiga bitta urgan ekan, aka ot tilga kirib vijdoni qiynalib gapirib yuboribdi, "Ey" debdi, "sen ketaver, men orqadan yetib olaman" debdi. "Shu qizni ham qadriga bormaysanmi" debdi. "Otangga olib borib ko'rsataman bu qizni, sharmanda bo'lasan" debdi. "Necha yildan beri uylanmaysan, kasalmisan" debdi boya bolaga. "Ya, u ham otga qarab, to'g'ri tushun, mani qarzim bor edi birovdan, shu vijdonim qiynaladi, avval qarzni qutulay, keyin uylanaman" debdi. Qarang, qarzga qanaqangi mas'uliyat bo'lgan ekan o'sha paytlarda. Hozirchi qarz olib bermay yurish moda bo'lgan hozir. Do'konga borsam, qishloqqa, Dosonboy do'koniga yozib qo'yibdi, Dosonboy do'koniga, "Qarzga berilmaydi,
Hatta ki senge yam deb yazıp koyuptu. Bir tomoniga qarz erkakni eri deb yazıp koyuptu. Nimaga bunaqa yozdingiz? Ya bir kuni o'zimni sinfdosh jo'ram kelib deydi, menga qarab deydi, o'zidan oldin nimaga keldi ekan deb qitlab turdim deydi. Menga qarab, "Yaxshimisan?" dedi. "Yaxshi. Otang yaxshimi? Yaxshi. Onang yaxshimi? Yaxshi. Bobong yaxshimi? Yaxshi. Momang yaxshimi? Yaxshi. Qo'shnilar yaxshi. O'g'ling yaxshi. Nevarang yaxshi. Kelining yaxshi. Hammasi yaxshi. Gap maqsadga o'ting, ukajon. Nima? Nima maqsad?" desa, "Maqsad shu 1 million so'm qarz berib tursin" deb qopdi. Yelkamni o'p debdi avval debdi yelkamni o'p debdi nimaga desa o'zing ham uzoqdan boshladingku debdi abotdi qo'limni o'p debdi bo'lmasa ya yana 1 millionga qo'lingni o'ptirasanmi desa al qaytarib olganimcha oyog'ingni o'ptirasan san debdi